Otam menga binokl sovg'a qildi. Kechqurunlar oyni, yulduzlarni tomosha qilardim. Ba'zida derazalarni ham kuzatardim. Hamma shunday qilsa kerak. Bir derazadan chiroq o'chib yonayotganini ko'rib qoldim. Chiroq o'chib yana yonardi. Binoklni shu derazaga to'g'rilaganimda chiroq lippillashi to'xtadi. Deraza ortida bir qiz derazaga teskari turardi. Sochlarini tarardi. Qomati chakkimasdi. Men yana biroz tomosha qilishga harakat qildim. Shu payt u birdan qayrilib menga qaradi. Qo'rqib ketdim. Derazadan uzoqlashdim. Katta ko'zlari bo'rtib chiqqan va ular menga tikilardi. Dahshatli tabassum va qiyshiq tishlar yanada qo'rqinchli edi. Keyin u qishaygan holda qayergadir yurib ketdi. Men yana nima bo'lar ekan deb kuzatib turdim. Uning beo'xshov figurasi keyingi derazada ko'rindi. Keyin podyezdda chiroq o'chib yondi. U zina yoniga bordi. Binokldan qarab dahshatga tushdim. U hamon menga tikilardi. Nazarimda men tomonga kelayotgandi. Zinadan yugurib tushayotganini kuzatardim. U haliyam men tomonga qarardi. Eshik oldidagi fonar o'chib yondi. Qishiq gavdali figura podyezddan chiqib keldi. Eshikdan chiqib zinadan pastga qaradim. Podyez eshigi ochilib yopilganini eshitdim. U uyga kirdi. Demak, u aniq men tomon kelyapti. Qiziqish qo'rquvdan ustun kelib pastga qaradim. U menga tikilardi. Kvartiramga yugurib kelib eshik ortiga o'tirib oldim. Atrofga sukunat cho'kdi. Faqat nafas olayotganim va yuragim urishi eshitilardi. Keyin kimdir yoki nimadir eshigim oldiga keldi. Kimdir yoki nimadir eshikni qattiq taqillatardi. Keyin butunlay jim bo'lib qoldi. Qo'shni ayolning tanish ovozini eshitdim. U tuz uchun kelganini aytib, eshikni ochishimni so'radi. Men glazokdan qaradim. Eshik ortida haqiqatan ham Nina xola turardi. Uning mehrli nigohini men bir chaqirimdan ham taniyman. Titrayotgan qo'llarim bilan eshikni ochdim. Atrofni kuzatdim. Va ko'k ko'ylakli ayolni ko'rmadingizmi deb so'radim. U bu yoshda uchrashuvga erta emasmi deb kuldi. Oshxonaga tuz olib kelish uchun yo'l oldim. Nina xoladan ichkariga kirib turishini so'radim. Haliyam boyaga telba xotin turgandir deb qo'rqardim. Lekin Nina xola shoshilinch bo'lgani uchun ichkariga kirmadi. Aytishicha duxovkada go'sht qo'yish kerak ekan. Tuzni olib kelganimda eshik oldida hech kim yo'q edi. Ochiq eshik g'ichirlardi. Darrov eshikni yopdim. Agar qo'shniga tuz kerak bo'lsa, yana kelib taqillatar deb o'yladim. Plitada nimanidir unutganini eslab qaytib ketgan bo'lsa kerak. Qo'rquvim biroz yo'qolgandi. Tuzni joyiga qo'yish uchun oshxonaga yo'l oldim. U yerda kimningdir qorasi ko'rindi. Oldiniga ko'zimga ko'rinayotgandir deb o'yladim. Lekin yo'q. Deraza oldida kimdir turardi. Oshxona chirog'i o'chib yonardi. Qo'rqib joyimdan qimirla olmasdim. Kiyimiga qaraganda Nina xolaga o'xshardi. U derazaga qarab jim turardi. Begonalarning derazasini kuzatishni yaxshi ko'rasanmi, Kolya? Badanimdan muzday ter chiqib ketdi. Qo'rquvdan qaltirardim. Qochmoqchi bo'lganimda u ozg'in va sovuq qo'llari bilan meni ushladi. Amallab uning changalidan qutuldim va yotoqxona tomon chopdim. Zo'rg'a eshikni yopishga ulgurdim. U eshikni qattiq itarib ichkariga kirishga urinardi. Men buning hammasini tush bo'lishini, tezroq tugashini istardim. Keyin jimlik cho'kib qadam tovushlari eshitildi. Kimdir kvartiramizga kirdi.
Bu onam edi. Onam navbatchilikdan qaytibdi. Men qutuldim. Ko'zlarimda yosh bilan unga intildim. Onam meni quchoqlab nima uchun yig'layotganimni, qaltirayotganimni so'radi. Men yig'lab hech nima gapira olmasdim. Bu odatiy yoz kechalaridan biri edi. Ularning chiroqlari yonuq edi. Derazalarning biridan sinfdosh do'stlar Sergey va Alina atrofni kuzatishardi. Kolya 4 kundan beri maktabga kelmayapti. Qo'ng'iroqlarga ham javob bermaydi. O'zimiz borib ko'rmasak hech kimning ishi yo'q. Qara, Kolyaning derazasi. Nima bo'lyapti? Alina binoklni olib uni Kolyaning derazasiga to'g'irladi. Chirog'i o'chib yonyapti. Nima? O'chib yonyapti? Haqiqatdan ham yo'qolgan bolaning uy chirog'i bir o'chib bir yonardi. Xuddi kimdir fluktuatorni o'ynayotgandek. U yerda kimdir turibdi. Alina binokl bilan derazaga qayta tikildi. Vuy, buncha dahshatli. Kvartirada qandaydir qo'rqinchli ayol xuddi Alinani ko'rib turganday unga tikilardi. Qo'rqinchli. Kolyaning onasi seni aytayotgandek qo'rqinchli emasdi shekilli. Ishonmasang o'zing qara. U yuguryapti. Bu Kolyaning onasi emas. Sergey pastga qaradi. To'g'ri, onasi emas. Podyezddan ozg'in va qo'rqinchli ayol yugurib chiqdi. Uni qo'li Alina va Sergey turgan derazaga tikilardi. Nima? U bizni ko'ryaptimi? U biz tomonga kelyapti. Uyimizga kiryapti. U haqiqatdan ham ularning uyi tomon harakatlanardi. Sergey o'zini yo'qotib qo'ymadi. Alinani o'zining ro'parasidagi kvartirasiga olib ketdi. Eshikni berkitib, glazokdan tikildi. Kimdir zinadan ko'tarilardi. Bu o'sha qo'rqinchli ayol edi. Nimaga u bolalarni ta'qib qilyapti? U qanday qilib 8-chi etajga bunchalik tez chiqib oldi? Bolalar qo'rqib ketishdi. Oyoqlariga qo'rg'oshin osilgandek joylaridan jil olmasdi. Eshik tutquchi qimirlay boshladi. U bu yerga kira olmaydimi? So'radi Alina. Shu yergacha kelgan bu yerga ham kiradi. Qochdik. Narigi xonaga o'tamiz. Ortimdan. Bolalar bu qo'rqinchli jodugardan qutulish umidida yotoqxonaga o'tishdi. Ular shkaf ichiga yashirinishdi. Uning ichida har xil eski tuskilar bor edi. Qandaydir eski ko'zgu ham. Sergey negadir ko'zgu ortiga yashirindi. Alina ham shunday qildi. Xonaga kimdir kirdi. Bu o'sha ko'k ko'ylakli jodugar edi. U xonaning har bir burchagiga tikilib bolalarni izlardi. Shkafda kimdir borligini sezib, uni eshigini ochdi va u yerdagi ko'zguda o'z aksini ko'rdi. Ko'zgu parchalanib ketdi. Jodugar bilan nimadir yuz berdi. U quturib o'zini har tarafga urardi. Keyin u sochlarini yula boshladi. So'ng deraza tomon chopdi. Uning qo'rqinchli ovozi eshitildi. Bolalar panadan chiqib, derazadan pastga qarashdi. U yerda boyaga chirkanch jodugar yotardi. U o'ldimi? Birozdan keyin u butunlay g'oyib bo'ldi. Xuddi hech nima bo'lmagandek. Shu payt Sergeyning telefoni jiringladi. Kim bo'ldi bu?